eduon.uz degan loyiha bor. O'zingizlarga yozib olinglar. Kimdir agar ta'lim sohasida baraka topmoqchi bo'lsa, mnemonikadamisiz, ingliz tilidamisiz, matematikadamisiz, geografiyadamisiz, YouTube kontent yo bir narsa kontent qilayotgan bo'lsangiz, eduon loyihasida kontentingizni qo'yish mumkin. Bu OLX'ga o'xshagan, MyTaxi, Express 24ga o'xshagan yana bitta ta'limdagi platforma. Infactor o'zini platformasida, Infactor loyihasida chiqqan odamlarning kontenti bo'lsa, eduon ommatan buni muxlislar ovoz berib, galasovat qilib nima qiladi? Xohlasangiz tekinga qo'ying, xohlasangiz pulingizga qo'ying, pul qo'ying. 100 ming ding, 50 ming ding, nech pul baho qo'ysangiz. Chunki mana Infactorda 1 millionlik tadbir narxi 500 ming qo'yganmiz, qaysidir 100 ming qo'yganmiz, qaysidir tekinga qo'yganmiz, odamlar ko'rishni boshlayapti. Sizlarga yaxshi-da, voqliroq arzonligida kirib oldinglar bu segmentga deydi-yu. Bugun Edon endi mana 1 yillik mehnat natijasida platforma sifatida e'lon qilinib, endi birinchi qadamini boshlayapti. Birinchilardan bo'lib kontentingizni qo'ysangizlar, bizga o'sib o'rgan sari sizlarning kontentingizga muxlis ham ko'payaveradi. Muxlis ham ko'payavergandan keyin pul kelib tursa, kalla shunaqa zo'r ishlaydi. Corel Draw o'rgating, video syomka qilish o'rgating, montaj o'rgating, YouTube borish o'rgating, SMM o'rgating. Chiroyli qilib monitordami, ekrandami, boshqa joydami shu kontentlarni qo'yaversak, chunki siz o'zingizni tengdoshlarga qaysi uslubda mnemonika niyat qilishni mendan zo'rroq bilasiz. O'shani ashula qilib aytib, yana bir marta xuddi o'zimni uyimni oldidagi do'konimda sotib o'tdim, lekin korzinkani polkasiga kirdim degandek. Korzinka bitta do'konligida, ikkita do'konligida, uchta do'konligida birinchi hamkorlar radnoy hamkor. Hozir 50 ta do'kon bo'lgandan keyin korzinkaga kirish usuliyalari qiyin bo'ldi. Hozir Edon loyihasi ham shunaqa onlayn o'zbek kontentidagi onlayn ta'lim platformasini amalga oshirdik. Bepulga berib bo'lsa ham auditoriya yig'ama, azginadan keyin pullik kontentimni qo'yaman desanglar ham yaxshi imkoniyat bor. Nimani oddiy repetitorlik qilib 5 ta odamga o'rgatyapsizmi? Shuni bitta video kontent qilib qo'yversangiz, yuzlab minglab. Men Amerikada bo'lganimda 2 yil oldin bir 33 kun bo'ldim. Hasan aka soatiga 20 dollar men Chicago'daman, u San Francisco'da bolamga o'zbek tilini o'rgatish uchun onlaynga 20 dollar beryapman soatiga. O'zbek tilini o'rgataman desangiz, Rossiyada qancha o'zbeklar, Koreyada qancha o'zbeklar, boshqa joyda qancha o'zbeklar turibdi, o'zbek tilini chet eldagi o'zbeklarni farzandiga o'rgataman deb pullik qo'ysangiz ham jon deb sotib oladi. Sizlarga oson bo'lgan narsa kimgadir bebaho ekan. O'shaning uchun mana Edon loyihasi ham sizlarga juda katta imkoniyat beradi.